Aka, ko'ryapsiz. Agar 34 tadan oshirsangiz rekordda, men sizga o'zim 100 ming beraman. Mana shu 100 ming. Mana men o'zim qo'lim bilan olib beraman. Tayyormisiz? Aka, ключ lar sonisi yoniga taxlanishi kerak. Agar rekord mana 34 ta. Agar mana shu 1 minut ichida 34 tadan oshirsangiz, aka, men o'zim sizga 100 ming beraman. Oxirida mana shu sovg'amiz o'ynaladi. Agar 34 tadan oshirsangiz, hech kim sizdan oshirmasa, набор sizniki. 150 dollardan. Tayyormisiz? Ketdi, aka. Sekund. 1 2 3 ketdi. Pulingizni olib qo'ying. Pulingizni olib banda qo'ying. Men tarqataveraman. Agar rekordni ursalar, 100 ming so'm mandan. 100%. Qarang, Otabek aka, men ham qo'shdim sizga. 50 ming so'm. 150 ming bo'ldi. 150 minglik bo'lasiz, xudo Rekord xohlasa. ursa bo'ladimi? 35 ta desalar bo'ldi. Bitta ursalar hisob. Bitta ursa hisob. Ha. Men 50 ming qo'shdim. Joyida. 20 sekund ketdi. Bittadan qo'shdingiz hammaga. Bittada 150 ming. Namanganda afsonalar vodiysida Korol kompaniyasi o'yin o'tkazyapti. Xudo xohlasa, atmosfera вообще bomba. Namanganliklar bormi? E, yorib, gap yo'q. Otabek ham o'zi biladimi? Aka, 100 ming so'm beraman rekord. Yusufaga qarang, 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 nima bo'lyapti? Vaqt tugayapti. Aka, harakat qiling, от души. Ani gap bor, Chingiz gapi. Ado bo'ldi. Yo'q, harakat bor. Stop. Stop, aka. Sanaymiz Yusufaga. Sanaymiz, nechta bo'ldi? Mana kim qo'lini zo'rladi? 26. Nechta bo'ldi, aka? 26 ta. Akaga sovg'a berib yuboringlar. Mana. Dodasi mana. Bunaqasi faqat karvilda. Aka, rozimisiz? Man 5 ta olib qo'ying. Sog' bo'ling. Ulab qo'yish kerak aka. Akalar, bo'ladi aka. Xullas, akalar, like bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, o'yinlarni davom ettiramiz. Yaqin turing.